Albatta doim ogoh bo'lish kerak. Nafaqat inson o'ziga nisbatan, yo'llarda ham ehtiyotkorlik va hushyorlikni oshirish kerakligi haqida qancha ta'kidlanmasin, ayrim haydovchilar orasida bu qoidalarga rioya qilmaydiganlari hamon uchramoqda. Oqibatda navqiron yoshida afsuski nogironga aylanib qolayotganlari ham bor. Farg'ona viloyatining Quva tumanida sodir bo'lgan 2 Damas to'qnashuvida bir haydovchi og'ir tan jarohati olib, kasalxonada bevaqt hayotdan ko'z yumdi. Azbek Boysoqov mazkur avtohalokat haqida xabar qiladi. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi navbatchilik qismiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Quva tumani Xonobod qishlog'i hududidan o'tgan 4R139 Quva Shahrixon avtomobil yo'lining 18-kilometrida Andijon viloyati Shahrixon tumanida istiqomat qiluvchi 2001-yilda tug'ilgan Damas haydovchisi avtomobilini boshqarib ketayotib o'zi bilan bir yo'nalishda to'xtab turgan boshqa Damas bilan to'qnashuv sodir etadi. To'qnashuv natijasida to'xtab turgan Damas haydovchisi 1986-yilda tug'ilgan Quva tumani 100 mahallasida yashab kelgan fuqaro og'ir tan jarohatlari oladi hamda Andijon viloyati Shahrixon tumani markaziy shifoxonasiga olib boriladi. Ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramay jabrlanuvchi kasalxonada vafot etadi. Quvadan kelayotganda uydagilar bilan mas shu Damas turgan ekan yo'l chetida. Men kelyapman, orqamdan bitta Cobalt avtomobili qisdi. Yo'l so'radi, qisib-qisib kelyapti o'zi. Men bakoyga qarab, shunday rolga qarasam, shofirning eshigi ochiq edi. Eshigiga urdim. Beparvolik va ehtiyotsizlik sabab endigina 35 yoshni qoralagan yigit hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Hozirda mazkur avtoavariyaning sabablari yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilyapti. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona, Yoshlar.